Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Bugungi videomiz skuter va velosiped narxlaridan bo'ladi. Qo'ldan kelgancha baholarni bilib berishga harakat etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, ajoyib bir layklar bosib, qo'llab-quvvatlab turishini so'rab qolamiz. Xudo xolasa, bir yandan yana skuterlarimizning baholari bilan tushuntirib, donishtirib beramiz. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, har doimgidek obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, videolarimiz sizlarga tez yetib borishda davom etadi. Yurtdoshlar, adres tushuntirib o'tsak, bu yoqimiz, Xudo xolasa, dollar qatordan to'g'ri kelib, bu yoqqa kirib kelamiz. Hozir bir qator tushuntirib o'tamiz. Yo'q. Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, yurtdoshlar, yana dollar qatordan to'g'ri kelgan yerlar esa bu yoqqa yurish etamiz. Keyin bu yoqimiz Dehqon bozoridan to'g'ri o'tib kelasizlar. Keyin bu yoqqa ko'rsangizlar bo'ladi. Xudo xohlasa, shu yoqqa borib, chap qo'lda Jolon degan skuter bor. Shu Jolon bo'lsa borib, Xudo xohlasa, murojaat etaverasizlar. Yurtdoshlar, bu yoqimiz Gulchifar darvozasidan to'g'ri kelishda bo'ladi. Shundan to'g'ri kelasizlar, shu yerda bo'ladi, Xudo xohlasa. Bu yoqimiz Dehqon bozoridan chiqib kelish yana, yurtdoshlar. Shu yerdan to'g'ri kelsa, dorixona bor, 555, shundan o'tib, Xudo xohlasa, shu yerda Jolonamiz sizlarni kutib oladi. Ekranda nomerlarni qo'yamiz, bog'lanib, Xudo xohlasa, kelsangizlar bo'ladi. Hammaga yaxshi kayfiyat, videomizni boshladik. Yurtdoshlar, videomizni boshladik. Assalomu alaykum, Jolona. Yaxshimisiz, sog'lom yuribsizmi? Nega berasan buni? Yana kelsa bersangiz. Ha, Bo'ladimi? Bo'ldi. Obunachilar bilan salomlashib bersak, ag'a, assalomu. Assalomu alaykum, chaqqonmisiz? Hammanglar sog'liqsiz, omonlikmisiz? Hamma obunachilarga salom deymiz. Xudo xolasa, bir yandan skuterlarning bahosini tushuntirib, velosipeddan kelamiz yana, ag'a. Shular birinchi klasslar bor, 6 yashar, 7 yasharlari ikkinchi klasslar ham bo'ladi. Bir bo'lib turib ko'pina 6 yashardan 7 yasharlar orasida buni 590 ming so'm, украинский ruli, o'rtangichlar moylangan, yaxshi qilgan. Bagajı quymalari bor. 650 ming so'mdan kelishib beramiz. 650 ming so'm. Arzonroqimiz bor, 520 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Belgilarimiz ham 650 ming so'm. Endi iri ballonlarimizdan bor. Sakadeyskiy yaxshisi 1 million 200 ming so'mdan bo'ladi. Belgisi 980 ming so'mdan kelishtirib beraman. Yangi spezialisi. Spetsial bor, to'g'rimi? Speziali yaxshi kelib, oyoq qo'limizni. So'ng kamalarimizdan bor. 750 Apache'miz bor, 800 ming so'mdan kelishtirib 800 ming so'mdan. 22 razmer aytib qo'yganlarimiz hammasi. Kichkinaroq arabasi bu yon tarafda. 19'larimiz. Bagajlari quyma xili 490 ming so'mdan kelishib beriladi. Buni arzonroqi bordan hozir qo'limizda yo'q. Bagaj quyma emas, sedenda farqi bo'ladi. 16'larimizdan bor. 490 dan 16 razmerdi bagajlari yana quyma emas buniki. Quymasi bori 520 ming so'mdan. Vilkisidan farqi bor bularni. Baholari нормальный, sifati yaxshi va bularni ham shu o'rtangichlar moylangan. Ajoyib, xudo xohlasa, нормальный. Ko'p odam ishlatib boqishlar ham yengil, yaxshi kelgan. Ular qatorni aytib qo'yingiz. Bular 650 dan bo'lar, kelishib beraman. Bu yon tarafda qolganlari 550 ming kelishadi. 550 mingdan kelishadi. Kanal oldindan aytib kelsalar necha so'm bo'ladi? Bahomizni tushib beramiz. Aytilgan bahodan sal kelishib beriladi. Xudo xohlasa, kanal uchun отдельно qaytamiz. Yurtdosh. Kichkinalarimizdan bor, 3 yashar, 4 yasharlar bolalar bor. 420 ming so'm, 390 ming bagaj quymalari bor, 450 mingga kelishamiz bularni. Seylab olinaveradi. Oyoq tormozi lekin aytib turgan vaziyatlarimiz hammasi нормальный, xudo xohlasa, yaxshi vaziyat. Ikkinchi velosipedlardan, Xudo xohlasa. Detsklarni bularimizdan bor, polvonda ham. Bu safargilar bolalar pachimlikda olib keldi. Ajoyib, sifatlari ham zo'r. Sidin orqa qadar kelishadi. Orqa balonda, aldi balondan pachimligi bor. Vilkalar ham zibori tushgan bo'ladi. Rol отдельный, vilka отдельный emas. Shu tarafdan ham puxta keladi bular. Bular baholari 220 ming so'm. Buni ikki xil varianti bor. Orqasi korzinkasi yo'q, kichkinaroq bo'ladi. Korzinkasi bor, yana kattaroq bo'ladi bular. Voy, kattaroq bo'ladi, to'g'rimi? Sal kattaroqi bu. Bu 230 ming so'mdan bor. 10 ming farq etadi. Sal bo'y balandroq rollarida farqi bo'ladi. Sal uzunroq ham bo'ladi yana. Bu yon tarafdan bor, aralashib turibdi. Yashib beriladi xudo xohlasa. So'ng emin devicelarimiz ham bor. Ikki odamlik fillarimizdan bor bular. Yettidan. Ava. Dur, benim ben. Baloni katta Desna degan xili bu. Bular ham sizdan erishadi. Bulardan bolalar подшипник bor. Sifati yaxshi, ajoyib narsa xudo xohlasa. Narxi 380 ming so'm buni. Buni 222 bor. Barsam bor, 380 bor. Kichkinaroqda, lekin bu puxtaroq bu. Bergan nisbatan. Bundan подшипник bor, bu materiallar yaxshi. Sarimsoqlarimizda 750 ming so'm bor, ustamiz aytganlari, lekin yaxshi xudo xohlasa. Cho'nqiratib ishlangan ishlari. Yurtish. Mini kachelalarimiz bor, 400 ming so'm, kattaroqi 500, 650 lar ham bor bularni. Yashirib beriladi. Keyin bu yandagi velosipedlardan tanishamiz. Bular скоростной velosipedlarimiz, спортивный, yaxshi xillari, baloni yengil, 4.0, bonu firmaniki, narxi 1,5 million so'm kelishiladi. Yanında bonunun kichkinaroqlari ham bor. 26 razmerda bularda nasos komplektida qulupi, fonariklari, papkislari bor. Bular ham sifati yaxshi, ajoyib narsa, 1 million 100 ming so'mdan buni bahosi. Keyin. So'ng endi Demashdan firmalarniki bor. Bagajı quymatib ishlangan, 3.0 deb aytiladi покрышка lari. Bular 1 million 350 ming so'm kelishib beradi. 1 million 350 mingdan kelishib. Bu yoq ham shu bahodanmi? Yo'q, har xil bor bu yerda bular. Masalan, aytib tushuntirib o'tavering. Bu bagajı quymamasam bor buni. Oldingi bagaj etib ishlangan. Bagajlari ham quymaniki bariga, buniki endi xili. Bular 1 million 250 mingga. Mana kichkinaroqi bor. Bular 26lik, mana bu 24likdan razmeri. Bular 1 million 150 ming so'm bor. 1 million 150 ming. Bu ham shu 24lik 3.0 deb aytiladi. Bular ham komplektida shu o'zlari bor, nasosi, perchatkisi ham o'zlari bor. Pedallar ham damir yaxshi xili. Saka diskalarimiz bor so'ng 26lik, almin romli, 8 скорость li, orqasi 53 скорость li. Bular 1 million 400 ming so'm bor, lekin mexanizmlar ham Shimano degan firmaniki yaxshisi bular. Buni arzonroq hozir qo'limizda yo'q, скорость imizda. Bonuladan bor so'ng yana 1 million 100 ming so'm. Belgilarimiz Oligarxda ham birsi yana bir firmani velosipedlari bular 950 ming so'm bor. So'ng emin device'larimizdan bor. 26lik saka disk amortisatorli xili, oyoq tormozli bular. 1 million 200 ming so'mdan kelishib berilamiz. 24 BMX'larni saka diskisi bor, ham oyoq tormozlisi. 1 million 400 ming so'mdan kelishaman. Oyoq tormozsiz xillari bor, 1 million 250 ming so'mdan buniki. Спица lari bor. 24likni amortisatori bor 1 million 100, amortisatori yo'qi 1 million 50 ming so'm bor, 24 razmeri. Oyog'ida tormozi bor bularni. Katta velosipedlarimizdan bor, Belarusda yaniki. Buni firmaniki 950 ming so'mdan kelishib beriladi. So'ng yana bir turlari bor, endi Dinamo bor. Buni firmaniki bor. Bular 1,5 million kelishiladi. Ishlari yaxshi, krillari, oyoq tormozi, pakishlari ham yengilroq etib ishlangan. So'ng endi device'larimizdan bor, Buka degan velosiped. Bular ham yaxshi yetib turibdi, 7 yosh, 70 yoshli. Birinchi klass ham bo'laveradi, xotin qizlar ham bo'laveradi, yaxshi ketib, artistlar ham kelib turibdi. Bu yerinde demiri bo'lmaydi. Havo demiri yo'q, minib tushgan vaqtda, oyog'ini olib o'tirgan vaqtda tepkini olmaydi bular. Bular 1 million 250 ming so'm. Ice velosipedlarimiz bor, 950 ming so'mdan, bag'achi yaxshisi, ichi yaxshi qilib, garantiya olib berildi ular xolos. So'ng endi device'larimizdan keldi, стаканчик deb aytiladi. 24 razmerda ishlari yengilgina. Bular 1 million 200 ming so'mdan toza keldi. Hozir rollar tushib chiqadi. Yonida endi BMX'dan yana bir turda aytiladi. Bular sal og'irroq bo'lsa, bular yengilroq keldi. Ishlari ham yengil, o'zi ham yaxshi ishlangan. Narxi 1 million 200 kelishiladi. Bagajlari quyma, krillari ham qalin yaxshidan qo'yilgan bularni. So'ng oyoq tormozli device'larimizdan bor. 24, 26 razmerlari bor. Yengilroq bo'ladi. Скорость ga o'xshab ishlangan, lekin oyoqning tormozi bor. Hozir ko'p bolalar ishlab turibdi bular. 980 ming so'm bor. So'ng qadim Kama deb aytiladi ularni 24 razmeri Apache deb aytiladi. 850 dan bular baholari. 850 ming so'm. Ava, kelishib beriladi. Oyoqning tormozi bor, bulardan nasos bor. Bu ham Boni firmaniki yaxshisi bu. Sababi bu Venuslar 13 bilan qaytadan xili bularni. 12lik emas, sho'llandan farqi bor. Original Keyin narsa. belgilaymiz. Bu kichkinalarimiz 22 razmerda shu Kamalarni odi o'zgarib chiqqan xili 750 dan Apache'larni 802 bor, 850 ligi bor. Farqi Vix amortisatorli, amortisatorsiz bor. So'ng bu yoqda 4.0 22 razmerda saka diskimiz bor, 1,5 million so'mdan kelishiladi xudo xohlasa. 1,5 milliondan Ava. kelishiladi. Endi xudo xohlasa skuterlarning baholarini aytsak. Qo'ylarimiz baholari mana shular toza keldina Anjima degan firmaniki 3,5 million so'mdan eldi 7 tormozli xili. Kichkinani 7 kelmaydi shumaligi endi kelib bosadi. Bu azar ham yaxshi o'rnashib turadigan xili yotoqxona qo'yiladi. 2 odamlik сиденье si tushib chiqadi yana. Pulti, chipli ham yaxshi narsa, telefon поставка si ham avaji bor. Yaxshi narsa. Kelishadigan bular ham. Доставка ichida ishlab beramiz, eğer uzoqroq yer Necha kilometr yuriydi полный zaryadda? Bular endi hozir yoz oyina 60-70 km odam haydasa 50-60 yuriydi bular. 50-60 kilometr yurib beradi. Uni yurib beradi. Agar misoli вес og'irroq bo'lib kattaroq odam minadigan bo'lsa 35-40 yurib beradi. 35-40 odam. Lekin hozir yoz oyi bo'lsa 60 berib ko'p odamlar. Yonida sal kattarog'i bor, 16lik размер da bu. Balonda farqi bor, solishtiradigan bo'lsa, saka diskili xili. Bu 4 million 200 ming so'mdan bor. Sal kattaroq bo'lgani uchun yaxshi kattaroq odamlar ham ishlatsa bo'ladi. Сиденье si buniki ham tushib chiqadi. Bularda ham kaski, ustini plashi qo'shib beriladigan hamma narsasi bor ichida o'zida komplektida. Yana bu 3,5 kunimizda yana bir turi bom shundan shu. Bular ham shu komplektida hamma narsasi bor ekan. 20lik Vasit qozon hisobida ishlangan, topshakdan ham yaxshi yuriydi, yengilgina ham saka Saka diskli diskli. Dam beriladi. 4,5 million so'mdan bular. Bulardan ham 2 tormoz bor yana. Bulardan shu kaski hamma vaji bor, qo'shib beriladi. Bular полный 50-60 beradi bular xolos. 50-60 kilometr yurib Yurib beradi, avval ya вес og'irroqlar uchun ham bu. Shu olti akkumulyatorimiz bor, belgisi. Bu olti akkumulyator ham kolonkisi ham bor. 5 million 200 ming so'mdan kelishtirib beraman buni. 5 million Сплошной 200 deb aytiladi bular. Bulardan ikki tormozi bor, bulardan qo'shib beriladigan hamma narsasi bor shu ichida. Kattarog'i so'ng bergindan bor. 5,5 million so'mdan. Demoshdan firmaniki ikki tormozi orqasida поворотлari ham qaptaldan duga qo'yib ishlangan. Bularga nisbatan yaxshi narsa ham ikki odamlik bu. Orqasiga bir odam o'tirish uchun отдельно oyoq qo'ygan vaziyat ham bor bularda. Bularda дальний ближний свет lar ham bor yana. Bulardan shu komplektida qo'shib berilgan hamma narsasi bor. Bu valli xili avvalgi chiqqan partiyalardan bular 4 million qaytib beramiz. Buni asosan arzonroq kelishtiramiz xudo xohlasa. Kelishib beriladi. Hammasini kelishadigan qaysi narsa. Evet, do'stlar. Keyin chanda kolyaskalar bor, to'g'rimi? Sonra kalaskilarimiz bor, vasitlarimiz bor, mashinalar bor. Mashinalarimiz xudo xohlasa eng kichkinalari. Bu mataklarimiz vilkili xili Ural matak avvalgilar kichkina детский xili sifati ajoyib ikki bola tortadi 35-38 kilo ko'taradi mikrofon ham bor o'zida. Akkumulyatorlar ham katta 2 soat, 2,5 soat, 3 soat o'ynatadi, lekin endi 38 dan bir 38 dan ko'proq ham ko'taradi. Misol 55 kilo odamlar ham minib ko'rib o'zini o'ynatib turibdilar. Balonlari yaxshi. Unchalik uzoq haydasa shunchalik bodlanib boraveradi bu narsamiz. Yoqib ham ko'rsatib beramiz yana xudo xohlasa. Ajoyib. Xudo xohlasa. Knopka qo'yilgan elinda bularda, elde orqaga yuriydi, yana ansatgina. Yana. Yana bu gaz yana. Mana bu shunday kattaroq ham yo'natib boraveradi, bodlanib xudo xohlasa orqaga ham yuraveradi yana. 6 yashardan ikkisini polni ko'taradi xudo xohlasa. Ko'pina 5 yashar, 6 yashar, 3 yasharlar olib turibdilar yonida yana ukalarini, misoli uyda. Qo'shiqi, fleshki, Bluetooth orqali qo'shiq ham aytadi. Normalniy ko'p odam ishlab turibdi. Buni kichkinaroqlarimiz ham bor. Mataklarimizni 1 million 300ligimizdan bor. Bu yerda telarda mashinalarni 1 million 900liklarimiz bor, 1 million 600lik mashinalarimizdan bor. Bu yerda 2 millionligimizdan bor Mersni. Endi mashinalarimuz ham bor. Bular 1 million 800 dan. Lexuslarimiz bor, 2,5 million so'mdan kelishtirib beraman. Buni bahosini ayting. Bu 2 million 300 ming so'm kelishib beriladi bu. 2 million 300 dan xudo xohlasa kelishlar. Ava kelishib beriladi. Kanalning oldindan kelsa undan ham arzonroq bo'ladi xudo xohlasa. So'ng kichkina mashinamiz bor, 950 ming so'mdan. Hozir eng arzonroq, endi bundan arzonroq qo'limizda qolmadi. Matakimizda yana bir arzoni bor, yana 700 ming so'm turibmiz, yana bitta kelishadi xudo xohlasa. Katta mashina 24 voltli oladigan bo'lsangiz ham, misol bundalar ham bor, romori damir ishlangan, ikki bola polni tortadi. 70-80 kilo, 100 kilo polni yotadi, ya'ni damir xili. Motorlar ham katta xili bu, ya'ni kichkina emas. Buni 12 voltlimiz ham bor. Buni narxi 3,5 million so'm. Kelishiladi 24 voltliniki. 12 voltliniki 3 million qaytib beramiz uni. Bu ikki odamlik lekin bular. Gaz o'rtada bo'ladi bularda. Yaxshi tarafi yana. Gaz yana bu yerda, yana o'rtada bo'ladi yana. Bu yerda yana bir odam o'tirish uchun polni bular ham yonib 2 odam boshqaradi. Ha, ikki odam boshqaraveradi. Kattaroq mashinalardan mindilarimizdan bor. Ajoyib yaxshi narsa 1166 deb aytiladi. Technium firmaniki aytib turganlarimiz. Bular 2 million 900 dan. Ina bu mashinalarımizdan bor, qara, bu ham zo'r, yaxshi yuriydi. 2,5 million so'm kelishiladi bular ham. Millilarimizdan bor, yana buni kichkinasi. Bular 2 million 300 ming so'm qaytib beramiz. Kattaroq mashinamizdan bor yana, o yuqorida farlar ham bor, ajoyib yaxshi vez, ular 3 million 900 dan. Yana endi mashinalarimiz bor. Bularimiz 3 million 200 mashin. Mashin ko'p, ochilmay turganlar ham bor, bir yarim ichida yotadigan bo'lsa, просто do'konni ichiga sig'maydi ba'zi. O'rnashtiruv bo'lib qoladi, ust ustiga bas qo'ysang, ya qirchaladi degandek, boshqa degandek shunday vaziyat bor. So'ng mindirishgan mashinlarimiz ham bor, ranglarini qo'yib beramiz. Bular 250 ming so'm. Bular o'zlari iymon olib yuradilar, to'g'rimi? Arkasini talab berasiz, ham коляска saqin desa ishlagan bo'ladi. Mashina kelib uchgan, arkasidan поворот i bor. Музыкальный, rulni tagida demir bor xili buni. Buni arzonroq varianti hozir qo'limizda yo'q. Коляска larimizdan bo'lsin, menda автокресло si, yana bu ikkisi komplekt kelgan ichida. Shuni ichida turadi vazi. Ichini ko'tarib beradi. Mashina отдельно ko'tarib ham ketaverasiz. Buni so'mkisi ham bor yana. Adil firmaniki 1,5 million so'mdan kelishib beriladi bu. Buni автокресло ni отдельный si bor edi, hozir qo'limizda qolmadi. 600 mingga sotib berdik. Mindi коляска miz bor, 750 ming so'mdan нормальный o'tib turgan коляска. Bularning so'mkisi, ko'rpasi, hamma narsasi bor. Yonidagi коляска larimiz музыкальный, ixchamroq, bo'yi pastroq, ichi cho'nqurroq aynatiladi. 600 ming so'm bu коляска larimiz. Xasta коляска lar yaxshilari 480 ming, Papaya firmalarniki 420 ming qaytib beraman misol. Yaxshiroqlari yana bir turi bor, Papayani kattarog'i, turbalarida farqi bor, ikki xili bor buni ham. Bu ham 450 ming so'm kelishtirib beraman. Elektronik karavotlarni bular 1 millionligi коробка ochilmalarımızdan to'p beramiz buni. 1 million 202 bor, 950likimiz bor, 800liklari bor bularni. Har xilidan bor. Normal o'tadi uni 1 millionda 900 mingga sotib turganimiz bor. Ayaqini поставка si bor xili bor, hozir bu yerda ochilmagandan bor. Качеля larimiz 650 ming so'm kattasi. Belgisi 500 ming so'mniki. Sirtda 400 ekan boradi buni. Yana endi stollarimizdan bo'lsin 550 ming so'm, 350 ming so'm balo o'tirish uchun tezor tezor qaratib o'tiriladi. Ovqat yegizganda. Ha, ovqat yedirgan vaqtda bu ikkiga bo'linib отдельно qo'ysam bo'laveradi. Ham stoli, ham kursi hisobini ishlasa bo'ladi. Dirzaki bor bular hammasida. Bu yatadigan xili 850 ming so'mniki bu. Bulardan rang to'kib beramiz, qaysidan desa, xudo xohlasa ranglari bor, qora цвет i, boshqacharaklari bor. So'ng mindi коляска larimizdan bor, chamadonli deb aytiladi bu. Yaxshisi 850 ming so'm, so'mkalari ham bor. Ustini mindi ko'rpasi bor, отдельно ichida yostiqchalari, yomg'ir samg'ir ustini mindi капюшонка lari bor. Yelkasini ushib turadigan vaziyari, boshqa hammasi ichida bu. Bu sifati yaxshisi bilan Tekno firma 850 ligi. Bularning arzonroqlarimiz ham bor. 650 ming so'mliklarimiz bor, 750 ligi bor bularning. Коляска aytgan Papaya deganni yaxshisi shu. Xitoy bular endi oldin aytgan sababi O'zbekiston emas. Sababi Papaya Xitoyniki yaxshi, balonlar buriladi, trubalari qalin, yaxshi narsa ular xohlasa. Keyin bekda Shezlong degan vaziyalarimizdan bor bulardan. Falan solib qo'ydim. 1 oylikdan 8 oylikqa deyin ba'zi bir anda ochib ko'rsataman, buni ochib boradi. Muzikalni yaxshi qiladi buni. Ichi cho'nqur, motor ko'za muzikam soladi, balans soladi, minus chaqal turaveradi bu vaziylarimiz endi. Buni 250ligi, 180ligi, 150ligi, bu 3 xil modeli bor buni. Xudo xohlasa qaysidan kerak bo'lsa rang to'kib berishga harakat qilamiz xudo xohlasa qaysidan desa. Ходуноklarimizdan bo'lsin. 180ligi bor, 220ligi bor, 250ligi bor. 280lik ходуноklarimizdan bor. Ruchkali, ruchkasiz shunday qo'yib ходуноklarimizda har turlisi bor. Vasit коляска larimizdan bo'lsin, bu yoqda osilib turibdi. 650, 450, 350 kelishtirib beraman qaysidan desa xudo xohlasa. Videomizni shu yerda yakunlaymiz, xudo xohlasa. Hammaga yaxshi kayfiyat. Yurtdoshlar, videomizni shu yerdan ko'rgan bo'lsanglar, yetkazgan vaqtlar rozi bo'ling. Nomerlarni xudo xohlasa pastda afsonada yozib qo'yamiz. Hakimjon aka, yaxshimisiz? Sog'liklar yaxshimi? Xudo xohlasa bugungi skuter narxlarini qo'ldan kelgancha bilib bersak zo'r bo'ladi. Skuterlarimiz 3,5 dan boshlanadi, xudo xohlasa. 4 million 202 bor, 4,5 bor, 5 million bor, 5,5liklari bor, kelishib beriladi xudo xohlasa. 2-3 kunda benzinli ham keladi, xudo xohlasa, ularni qaytib qaytib beriladi xudo xohlasa. Saylab o'ynab qolaverasizlar. Bahosi necha so'm shu birinchisini? 3,5 dan boshlanadi bular. 4 million 200 dan 3,5. kattarog'i. Undan kattaroqlarimiz belgilar 4,5, 5, 5,5 kelishib beriladi xudo xohlasa. Qaysini desangiz. Necha kilometr yuriydi? Pon 35 dan 50-60 ada yuriydi kichkinaraklari. Kattalashgan sayin, misol, alfa akkumulyatorlarimiz 70-75 yuriydi. Yoz oyida kilometrni 40 ming atrofida qoladi, yuriydi полный. Qishda lekin kamayib qolaveradi. Нормальный, sifat yaxshi chiqib turibdi. Закон da xohlasa 5 akkumulyatorlar, 6 akkumulyatorlar, 4 akkumulyatorlarimiz bor. Yurtdoshlar, xudo xohlasa, kimga skuter kerak bo'lsa, videomizni ulashib, pastdagi telefon nomerlari bog'lanib, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida.